Bana bu yeri giyen vur. Kolingni ol. Mana. Mana uyu qop ketibdi-ku. To'g'ri. Iye, piyozo, endi menga ber. Yo'q, bermayman. Iltimos. Axir birga qilamiz-ku. Sen ushlab tursang bas. Mayli. Mana, yana bu yeri ham qo'yib ketibdi. Yana qayeri? Xo'sh, juda ham yaxshi chiqyapti-ya. Ha. Mana, menga yoqyapti. Teshigi ham yaxshi. Ha, rostdan. Qayer? Menim chiqib ketdi. Mana bu joyini qoldirib ketibsan-ku. Yo'q, mana. Mana bu joyini. Ana. Ortasini o'g'irchi. Yo'q. Orqasi bo'ldi. Bu yeri yaxshi. Yaxshi. Ye, pomidor uxlab yotaverarim ekan. Kim o'ntirg'izamiz? Yo, ketdik. Buni qo'y, tushib ketma. Hosh. Hop, bari. Pomidor, pomidor. Endi ayiq o'xshab uxlab yotaverasanmi? Ko'rsatuvimiz allaqachon boshlanib bo'ldi. Hozir. Chiqa qol endi. Mayli, o'zi chiqadi, yur. Endi meni navbatim. Chiqayapman. Ana. Ana, chiqyapti. Yuqchi. Yaxshi, bunichi. Yuqchi, ay qo'y deyish kerak. Chiqdingmi? Ha, chiqdim. Nimaga chaqirdinglar? Qara, tushchalarga in yasayapmiz. Ha. Ke, xohlasang sen ham bizga yordamlashva. Axir hozir qish bo'lsa, hamma qushlar issiq o'lkalarga uchib ketishgan-ku. Bahona qidirmay qo'ya qol, uyqichi ayiq. Ye, nimaga men ayiq deyapsizlar? Nima ayiqlar shunchalik ko'p uxlashadimi? Bu savolni ayiqvoyni o'ziga berasan. Sehrli kitobdan chiqib yozvoy. Mana, ye, bu yerdinkan-ku. Sehrli kitob. Ayiq voyini shu yerda paydo qil. Kim meni uyqumni buzishga jur'at etdi? Men emas. Meni yeb qo'ymaysanmi? Ha. Sizlarni yeyish niyatim yo'q. Chunki hozir qornim to'q, bolajonlar. Salom ayiqoy, seni uyqudan uyg'otganimiz uchun bizni kechir. Lekin bir savolga javob qidirayotgan edik. Yo, qanday savol ekan? Sen qish bo'yi uxlaysanmi? Albatta, axir men ayiqman-ku. Sen qishda muzlamaysanmi? Ha? Yo'q. Men qishda muzlamayman ham, sovuq ham qotmayman. Chunki meni qishda sovuqdan, yozda issiqdan asraydigan qalin po'stinim bor, mana. Ko'rgan, ha? Ko'p uxlaganingdan qorning ochib qolmaydimi? Ha? Yo'q, qornim ochmaydi. Chunki uyquga ketishdan avval men qornimni yaxshilab to'yg'azib olaman. Undan keyin meni badanimdagi yog'larim ham qishda qornim och qolmasligiga yordam beradi. Ha, tushunarli. Agar meni qornim ochsa, darrov uyg'onib ketaman. Ha, agar meni badanimdagi yog'larim ham tugab qolsa, men ham qishda uyg'onib qolishim mumkin. Mana bu bolg'ani kim unutib qoldiribdi? Uni hech kim unutgani yo'q. Biz uning yordamida qushchalarga in yasadik. Ha, juda foydali ish qilibsizlar. O'ylaymanki, qushchalar bundan juda xursand bo'lishadi. Faqat biz uni baland joyga yig'a olmayapmiz. Sen bizga yordamlashib yuborasanmi? Albatta yordamlashaman. Qani, qana berchi. Xo'sh. Qayerga qo'ysak ekan? Uychani qayerga yursak ekan? Ana u toshni oldiga. Ha. Ana. Juda to'g'ri. Hozir bu uychani o'sha yerga qo'yamiz. Xo'sh, xo'sh. Hop. Mana bunday. Ha, hozir qo'yib, hozir qo'yib beradilar. Ana. Qushlar ham kelsa kerak-a? Ha, rostdan ham. Qalay. Juda zo'r. Qanday yaxshi. Ha. Ana bo'ldi. Xo'sh.
Endi pomidor voy, senga bir savol. Sen maktabda ham darsda o'tirganingda uxlab qolasanmi? Ha, qayerdan bilding? Qayerdan bildingmush? Axir ayiqlar qachon uxlaydi, nega uxlaydi degan darsni o'tkazib yuboribsan-ku. Endi boshqa unday qilmayman. Ha, unda yaxshi. Ha, mana bu asal senga. Voy. Katta rahmat. Uchamizga qushlar uchib kelishyapti. Demak, qilgan mehnatingiz zoya ketmabdi bolajonlar. Juda zo'r. Ha, qanday yaxshi. Yu, ekran qarshisidagi bolajonlar bilan xayrlashadigan vaqtimiz ham bo'lib qolibdi-ku. Ha. Ha, unda xayrlashaylik. Ha. Demak, tishlaringizni tozalab, yuzlaringizni yuvib, yaqinlaringizga xayrli tun tilashni unutmang. Shirin tushlar ko'ringlar. Ko'rishguncha. Xayr. Kelajagim porloq bo'lsin. Hayoting baxtga to'lsin. Sevimli insonlaring mudom yoningda bo'lsin. Xudoyim o'zi qo'llab, ezgulik sari yo'llab, beozor yo'llar bo'ylab, omad yo'ldoshing bo'lsin. Uxla bolam, jonim bolam, shirin tushlar ko'rgin sen. Uxla bolam, quvonchi baxtli son bo'lgin sen. Jon bolam, jonim bolam, sen umidim, ishonchim, yo'llaring nurga to'lsin, quchog'ing gulga to'lsin. Rostgo'ylikni kasb qilgin, halollikni shart bilgin, bobojonlaring kabi barchaga ibrat bo'lgin. Hayot sinovlari bor, o'rganishdan qilmay or, yaxshiga yaqin bo'lib, odob o'rgan bilim ol. Uxla bolam, bola jonim, aqlli bilim donim, orom olgin miriqib, tongda uyg'on tiniqib. Uxla bolam, jonim bolam, shirin tushlar ko'rgin sen. Jon bolam, jonim bolam, baxtli inson bo'lgin sen. Imoning komil bo'lsin, yonginangda bizlar bor. Jigar bandim, azizim, senga mehrim bo'lsin yor. Uxla bolam, bola jonim, aqlli bilim donim, orom olgin miriqib, tongda uyg'on tiniqib. Uxla bolam, jonim bolam.